Alaykum, assalomu alaykum, YouTube. Bugun sizlar bilan man Senro, do'stlar. Bugun biza yangi qishloqqa ko'chib yopmiz. Yangi qishloqqa ko'chib yopmiz. Mana, do'stlar. Qishloqni ro'di ekan, bilmadim. Yana do'stim aytuvdi. Do'stim aytuvdi, o'sha yerda telefonni oldi. Alo. Ha, do'stim. Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat. Aytgan qishlog'ing kelyapman. San ketganmisan? Nima aytmaysang oldin? Eh, ertaga kelasanmi? Ha, mayli. O'sha yerda mer bormi? O'sha yerda merdan so'rasam uy beradimi? Ha, hop. Ha, hop. Do'stlar, короче, mana shu yerda mer bor ekan, merdan uy so'rab tursam, bir tun tunab qolaman. Bir tun emas, endi shu qishloqqa ko'chib kelyapman. Hop. Hey, qishloqqa. Ha, nima deysan? Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Bu yerni mer ekan. Bo'g'ini oq kiyimda turgan borku. Qaysi oq kiyimdagi? Anavimi? Ha, o'sha. Xo'p, rahmat. Hey, janob mer. Salom. Sen yangi kelgan bo'lsang kerak. Ha, Ha, men yangi kelganman. Menga uy bera olasizmi? Ha, beraman. Bir orqadagi uy seniki. Mana shumi? Ha, 38mi, shunaqancha uy. O'sha senga. Xo'p, rahmat. Siz Rokoni taniysizmi? Ha, bizni qishlog'imizni. Ha, uni taniyman. Bizni qishlog'imizda turadi. U qayerga ketganini bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. Ha, yaxshi, rahmat. Xo'p, mana, do'stlar. Mana 38-uy. Anchalik shu bo'lsa kerak. Kirsak, sharoit yaxshi. Xo'p, nimalar bular? Bularni men bilmayman. Xo'p, mana yangi qishloqqa ko'chib keldik. Polizga qarab qo'yamiz. Yo'q, polizni oldin sotib olish kerak. Egasi kim ekan mana? Hey, hey. Ha, kimsiz, tanimadim. Men Senrotman. Rokoni o'rtog'i. Ha, Rokoni taniyman, lekin sizni tanimayman. O'shani o'rtog'iman. Nanodagi bor. Nanodagi poliz kimniki? Meniki, meniki. Siznikimi? Siznikimi? Ha. Nima qilyapsizlar? Hozir to'xtab turing, gaplashib oling. Xo'p. Xo'p, gaplashib olamiz. Man poliz yaxshimikan? Salom. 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 Man poliz kimniki? Meniki. Siznikimi? Buni 3 ta izumrodga sotib olasizmi? Ha, sotib olaman. Ey, Kidira olmasmisan? Sotib olmayman, bu meniki-yu. Ha, men uni sotib olmoqchiman. Bo'ladimi? Necha pulga sotib olmoqchisan? 3 ta izumrodga. Ha, mayli, olaman. Hop, mana 3 ta izumrod sizga. Mana 3 ta izumrod. Bu poliz endi meniki. Olib kiramiz. Mana buni olib olamiz. Hop. Qildim. Va endi buni bekitib qo'yamiz. Kech ham tushib qoldi. Hop, mana. 20 o'rnatdim. Sekin. Men yotib uxlay qolay. Buni ertaga qilaman. Oy, yuzimga Hey, nima qilyapsizlar? Biz aka uyni tekshirishimiz kerak. Hop, tekshiringlar, nima deydi? Siz eng kech kelgansiz, o'sha uchun sizni tekshirishimiz kerak. Hop, tekshiraveringlar. Nima qilyapsiz? Krovatingizni tekshiryapman. Nima bo'lishi mumkin? Hop, tekshiraveringlar. Mer, o'zi nima bo'ldi? Bilmayman, bular tekshirib kelishdi. Hop. Ey, Mer, sizga bergan narsam bor edi. Nima beray? Hop, mana buni. Mana buni. Buni. Bo'ldi, uyimdan chiqib ketinglar, axir bu meniki. Merob, chiqib keting bularni. Xo'sh. Ey, urma meni. Chiqib ket uyimdan. Chiqib ket. Chiqib ket deyapman. Chiqib ket. Mer, O'zi meni asabimga tegdi. Mer, sizdan chiqib keting. Ey, chiqib keting deyapman. Bu meni qonuniy uyim. Ey, bu meni qonuniy uyim axir. Sizlarni nima haqqingiz bor meni uyimga kirishga? Cho'chib ketdim. Hop, do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ikkinchi qism 4 ta likedan keyin chiqadi.